Eyo, barcha obunachilarga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan yana men Zivirus. Bugungi videomizda do'stlar sizlar bilan PUBG Lite'ga konfig o'rnatish yokida cheat o'rnatish bo'ladi. Do'stlar, sizlarga kattakon rahmat. 26 ta obunachi yig'ib beribsizlar. Agar yilni oxirigacha inshaalloh yangi yilda 100 ta obunachi yig'aylik. Iltimos do'stlar, sizlarni shuni so'rab qolaman. И keyin sizlarga bitta narsa aytib o'tmoqchiman. Hozir bitta akkaunt ko'rsataman. Shunga populyar tashlab yuboramiz do'stlar, iltimos. Uni ham PUBG o'ynaydiganlar biladi, PUBG Lite o'ynaydiganlar. И shunga sizlar ko'proq, masalan, 100 k qilaylik mana shu akkauntdagi populyarlarni, iltimos. Qani, unda men sizlarni kuttirmasdan videoga o'taylik. Bizga ZArchiver ilib borsa kerak bo'ladi. Bu yerdan downloadga, downloaddan PUBG Lite, mana Eho PUBG Lite ustiga bitta bosamiz, keyin bu yoqqa, bu yerga chiqarmoq. Mana shuni ezamiz. Meni fayli borligi uchun men buni hozir buni barcha fayllarga qo'llamoqda ezaman va almashtirmoqda ezaman men. Chunki bu menda bor. Kodini solganda mil, ha? No, mana. Mana shu kod bo'ladi. Okeyni ezamiz. Keyin hozir ekranni o'chirmay turing. Mana shunaqa bo'lib to'ladi. Lekin menda hozir fayli borligi uchun bekor qildim. Downloadda mana bunaqa papka chiqadi. Mana shu papka ustiga bitta bosamiz. Mana buni o'zini nusxalamaysizlar. Chunki hozirda ZArchiver ilovasi ishlamayapti. Buni o'zini kelib turib, faylni o'zini nusxalab bitta ichiga o'tirib Android datadan PUBG Lite papkasini qidirib, mana Comtenket Ignite ustiga bosib, mana shu tugmacha ketib qoldi, uzr. Mana shu tugmachani bosamiz. Bosganinglardan keyin bu fayllar yuklanib oladi. Menda hozir fayllar borligi uchun men bosmayman. Xo'p, endi men sizlarga hozir ishonchlilar chiqsin deb PUBG Lite'ga kirib ko'rsatib beraman. Bu SP emas, o'zi bu papkalar bilan kirmaydi. SP papka bilan kiradi. A bu shunchaki narsalar terasizlar bo'ldi. Nima edi? Fayllarni skachatib qo'yasizlar bo'ldi. Hozir videoni to'xtatib turaman, undan keyin videoni yaqaman. Hop do'stlar, mana PUBG Lite'ga kirdik. Do'stlar, sizlardan iltimos so'rayman, mana shu akkauntga populyar tashlaylik, iltimos, populyar yig'aylik, bir 50 kam, 100 kam yig'aylik, iltimos. Sizlarga mana shu IDlarni, mana shu ID orqali meni topasizlar. Друзья ham tashlanglar, birga ulanib o'ynaymiz. Mana shu akkauntga populyar tashlab qo'yinglar, iltimos. Hozir men sizlarga Telegramda o'ynab ko'rsatib beraman. Hop, to'psizlar, hozir ko'p vaqt bo'lib ketdi, kirilib ketdi, ko'p vaqt bo'ldi. Kirgizmadi, videoni to'xtatib turdim. Yo, birinchi level akkauntda ham. Qaranglar mana, birinchi level. Birinchi level akkaunt qanaqasiga? Bu konfigimiz do'stlar. Hozir o'zim mas'ulga yetkazib olaman. Bo'ldi. Bu konfigimiz qanaqaligini hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Qaranglar. Bugungi mana yotasizlar, mana tez yuradi. И keyin otishayotgan paytinglar ozgina qatyapti. Bu konfig o'zi qatadigan konfiglardan. Voy, ana. Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable. Mana bunaqa bo'ladi. Otishayotgan paytinglar keyin прицел lasanglar, odam topib beradi. U katta kattalarda zo'r ishlaydigan. Zo'r ishlaydi bu chitimiz katta kartada. И keyin anaqa qilasizlar, do'stlar. Sizlarga bitta yaxshi narsa aytib qo'ymoqchiman. Joninglar kam payt yoki ko'p payt suvni olasizlar. Любой bitta aptechkaga ichayotgan paytinglar, urayotgan paytinglar bitta sakrasanglar, uzoqqa sakraydi. И keyin buni bir 6x, 4x lardami hakimlarda yaxshi tortadi bu G'larda. Прицел lasanglar, o'zi tortib beryapti, mana, ko'rdinglarmi? The blue team is in the lead. Otishayotgan paytinglar ham o'zi tortib beraveradi. Reloading. Killing spree for the blue team. Xo'p, do'stlar, mana chitni ko'rgan bo'lsanglar, xudo xohlasa, bu chitni Killing Telegram spree for kanalimga the tashlab blue qo'yaman. Yangi team. Telegram kanal ochamiz. Mana shunga tashlab qo'yaman. Sizlardan faqat bitta подписка va like, kommentariyaga yana qanaqa video chiqaraylik, shuni yozib qoldiringlar. Sizlarga agar videomiz yoqqan bo'lsa, like va подписка esdan chiqmasin. Ana shu hozir ko'rsatgan akkauntimga, do'stlar, iltimos, подписка qilib boringlar. 50 k yo 100 k populyar yig'aylik. И xayr, do'stlar, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, yana подписка ni ko'paytiramiz, xudo xohlasa. Perfect win. Ko'rishguncha xayr.